Va mana shu komiklarimiz orasida hamma telefonda chiqibdi, men ham chiqsam ham qipti. Xo'sh. Hikmatullo Mamadaliyev, chiq mana bu yoqqa kel. Hammaga assalomu alaykum. E'lon chiroyli qilib e'lon qilganingizga rahmat aytishing. Meni ismim Hikmatullo. Ko'pchilik men ko'rganda Hikmat aka pul bering deyishni boshlaydi. Bilmayman nimaga. Mana nimadan ko'proq foydalanamiz? Mana ko'pchilikda mana shaxsiy mashinasi yo'q. Endi avtobusga chiqamiz, to'g'rimi ko'pchiligimiz? Endi ana Samarqand aholisi qidirib oladigan avtobuslar aytyapman. Shu oldinga deb chiqarga bittasi. Yana eng yomon nima bilasizlar? O'sha qiyshayib turgan paytingizda bir oldingizda bitta xola bir qarsillab somsa yetgan bo'ladi. Sizni qorningiz och bo'ladi. Men Farg'onalikman. Samarqandda kvartirada turaman. Endi uyat bo'lsa ham aytishim kerak, meni 5-6 tamakilar aldab tashab ketgan. Keyin kvartirada akam bilan turamiz-da. Mana ikki kvartiramiz 2 xonalik, bir xonasi men akam bilan yashayman, qolgan xonasi bir 3 kishi boshqasi turadi. Kvartiramiz $500, akam $200 beradi, ana qolganlar $300 beradi. Chunki akamning ishi bor. Menga ukasi bor. Har kuni ishiga ketgan paytda aytamiz, "Johir aka, ishdan pul topib keling, nimadir yeylik" deb. U o'zini qanday his qiladi bilasizlarmi? 3 ta xotini bor, erkakdek his qiladi. Ya, xonamiz ivirsib yotadi. Endi o'g'il bolalar uyatmas bu. Chunki akam aytadi, bir yaxshi ko'rgan qizimni olib kelay, bu tozalab ketsin deydi. Ha, olib keling, sen kutubxonaga borib tur deydi. Bu tozalab keyin ketadi deydi. Bilib turibsizlar, har kun kutubxonadaman. Kelajakda misol uchun shu kutubxonaga borib, o'qib, olim bo'lib, professor bo'lib ketib, mendan intervyu olsa qanday bo'ladi-da? Muvaffaqiyatsiz siri nimada? Akam olib kelgan qizlarda. Oramizda Twitterlar bormi? Xudoga shukr. Mana Twitterlar faoliyati ham bo'lsa, mana hammamiz institutda o'qiymiz-ku. Men bu Twitterlarga ham oson tutmanglar. Bu hech narsa qilmasdan 5 million oylikda olishda o'zi bo'lmaydi deydi. Bir kun institutda o'qiyman, ketyapman, Twitterni to'xtatib qo'ygan. Qo'limga ikkita rasmni ushlatib qo'ygan. Shu rasmga olib bo'ldi kirib ketaveraman. Kech payt kanalga qarayman, talabalar bilan korrupsiyaga qarshi kurashishda suhbat o'tkazdik degan xabar chiqyapti. Sessiya ham qiziqda, mana sessiya boshlangan paytda yana 20 ta temani 20 minutda yodlashga to'g'ri kelib qoladi-ku. U qiziq emas, nima yozishingiz, u maksimal shu Twitter oldi-orqaga to'lish kerak. Imtihon topshirdim, ertasi kuni o'qituvchim chaqiryapti, sal chiqishgan bir yaxshiroq bir o'qituvchim edi. Menga qara, Hikmatullo, bu yerga nima yozgansan? Ishlasan tushunmadim. Ustoz, to'g'risi men ham tushunmadim nima aytyapman. Keyin uydagilarim bilan qiziq voqealar bo'lib turadi. Mana men 21 ga kirdim, katta bo'lganimni his qilyapman. Buni qayerdan his qilganman? O'sha uydagilar menga telefon qilib, kechki ovqatga nima tayyorlaydi so'rashni boshlashdi. Alam qiladigan ular Farg'onada, men Samarqanddaman. Ayamga WhatsApp ochib berdim. Mana. Keyin dedi, lekin shu ochib berganimdan keyin juda bir turli xil savollar bilan yashashni boshladim. Bu nima o'zi? Nima bu? Kim bu? Tushunmayapman, mencha qiyin. Oxiri aytdim, "Ona, bu WhatsApp emas, bu hayot, uni tushunish qiyinroq" deb. Eng kulgilisi mana ota-onamiz hali stiker ishlatishiga qo'yib qolaman-da. Bir kun ertalab uyg'onganman, ayam SMS yozgan, bolam men kasal bo'lib qoldim" deb bir kulgan stiker bilan. Men ham aytdim, "Ona, bu baxtli kasallikmi" dedim. Keyin mana yaqinda teatr bo'ldi. Cho'lpon rolini o'ynadim. Yaxshi ko'rgan qizimga 2 ta bilet bersam, yigiti bilan kelibdi. Keyin teatr tugadi, ana qiz SMS yozyapti. "Hikmatullo aka, rolingiz juda ham zo'r chiqdi, ta'sirli bo'ldi, yigitimga yoqdi." Yigitingga ham ayt, yaxshi ko'rgan qiz menga yoqadi deb aytdim. Sevgida olmadim kelmagan, ochiqcha gap. Kimga gaplashsam yigiti bor. Bitta qizga "Men sizni yaxshi ko'raman" desam, "Turay, sen bilan o'lsam ham gaplashmayman" dedi. O'lganingdan keyin men ham gaplashmayman deb aytdim. To'g'risida mana oxir bitta qiz bilan tanishishga erishdim. Ana u qizni yomon tomoni sigaret chekadi. Endi to'g'ri oilada kimdir chekish kerak-ku. Mana bak, magazinga kiramiz, mana bir ikkita Fusti olaman. Keyin bir pashka Kent Mix olamiz. Oldiga nima olaylik deb qurt qo'shvar yaxshi ketadi deb aytibman. Endi to'g'ri u muammolarni menga aytib beradi. Bir kun sigaret chekib aytib beryapti. "Meni yomon qiz deb o'ylamang. Dadamizni tashab ketgan. U ukam nogiron, ayam sahari bor. Shuning uchun o'zim barda ishlayman" deb aytdi. Ana qiz borku, yomon yo'lga kirib ketgan, shunaqangi chiroyli tushuntirib beryapti menga, tushunasizmi? Mana eng bir hayotingizda bir ro'y bergan bir yomon vaziyatlardan bittasi, mana hammamiz bir ora-orada bir olma yegisi kelib qoladi. Bir magazinga kirasiz,
bir chiroyli bir qizil olmani olasiz, shunday ishlasangiz ichidan mamdek qurt chiqib turgan bo'ladi. Alam qiladigan ash qurt yarim ham bo'lmaydi. Mana Yevropaning oilalarida mana ota-ona farzandga nima yoqtirsa shuni ismini qo'yadi. Misol uchun Godzilla, Rose. Endi ana shu odat o'zimizda bo'lganda, men ismim aniq Nosvoy bo'lardi, hikmatli. Men mansardda turaman. Mansard bu baland binoli domlardan bittasi. Shu kvartiramdagi skameyka bor, u yerda detektiv babulilar o'tiradi. Tushunasizmi? Shular bilan bir semishga chaqishga to'g'ri kelib qoldi. Bir yoshi kattaroqga chiqib ketdi, bu gap boshladi. Ana katta o'g'il. Narkoman bo'lib ketgan. Ketyapti hozir qayerga? Ha, yaxshi. Yana bitta onam chiqdi, opa. Ana o'rtancha o'g'il. Ikkinchi xotinga uylanib bo'lgan, ketyapti. Xotinning oldiga. Ha, yaxshi. Ana kenja o'g'il ham chiqdi. Qimorboz bo'lib ketgan, qarz kirib ketgan. Xola shuncha narsani qaydan bilasam, shularni onasiman deb aytayapti. Jinoiy gaplar. Menda hozircha shular. E'tiboringiz uchun rahmat aytaman. Farg'onalik. Bas. Rahmat Nosvoy Mamadaliyev anaqalarda e'tibor bo'ldi. Yaxshi ketyaptimi? Zo'rmi?